Men ko'p aytaman. Ba'zida ko'proq yoshlarda bo'ladi, shijoat kattaligidan, ilmsizlikdan, tajribasizlikdan bir odam haqida bir gapni eshitadi, shart, u kofir deb o'raladi. Agar bu gapirgan gapingizlarda ukalar qanchalar mas'uliyati, og'irligi, javobgarligi kattaligini bilganingizda umuman gapirmasdinglar shu gapni. Birovni kofir deyish demaslik bizning ishimiz emas. Falonchini kofirga chiqarmaganimizga qiyomatda javobgar olmaymiz. Agar falonchi imondan chiqib kufrga kirishga sabab bo'ladigan so'zni, fe'lni qilgan bo'lsa, siz kofir demasiz ham kofir bo'laveradi, xotirjam bo'ling. Ammo siz kofir deyotgan odamda shu kufr sifati bo'lmasa-chi? Kim bir musulmonni kofirga chiqarsa, dalilsiz, hujjatsiz, isbotsiz, bas bu odam o'zi kofir bo'ladi. Mana inson bolasidagi eng qimmat narsa nima? İmoni. Jonidan kessa kechadi, molidan kessa kechadi, lekin mu'min odam iymonidan kechmaydi. U uchun eng aziz bo'lgan, qadrli bo'lgan narsani shunga bir osonlik bilanlar iymondan uni ajratib qo'yaramizmi? Sen kimsan uni kofir deganida? Nima hujjat, nima haqqing bor senin? Sen o'zing ko'rdingmi? Shu gapni gapirganini eshitdingmi? O'zini ixtiyori bilan aytdimi-ki shu gapni gapirgan bo'lsa ham? Yo, birovni gapi bilan birovni kofir deysan-da, o'zingni kofir bo'lishlikka ro'baro qo'yasan, birodar. Kofir degani aytayotganlar. Chunki Imom Azam rahmatullohi alayh mana fiqhul akbarada aytadi: "Vala nukafiru musliman bi zambi min az-zunub." Biron bir musulmonni dedi Imom Azam, biron bir gunoh tufayli kofir demaymiz. Garchi u gunohi katta bo'lsa ham kofir demaymiz, modomiki shu gunohni halol demasa bo'ldi. Bizning aqidamiz shunaqa. Namoz o'qimasa kofir demaymiz, bir xilgilarda tilidan osonlik bilan chiqib ketyapti. Sukunli bilan shug'ullansa kofir demaymiz. Imom Azam aytayapti, qilgan gunohi har qancha katta bo'lmasin, gunohi kabira bo'lsa ham biz uni kofir demaymiz. Modomiki shu gunohda nima demasa, kofir bo'lmasdan fosiq bo'lishi mumkin, deydi Imom Azam. Demak, biz gunoh kabira qilayotgan odammi, Allohdan qo'rqmayotgan odammi, fosiq deymiz, lekin kofir degani shoshilmaymiz. Sahih hadis Imom Muslimdan, Abdulloh ibn Umardan, sunnatda eng mahkam ushlagan Umar ibn Xattobning o'g'li Abdulloh ibn Umarda rivoyati. Kim o'zini bir birodarini kofirga chiqarsa, shu kofir degan sifat ikkalasidan bittasi bilan birga ketadi. Agar odam kofir bo'lsa, kofir bo'ldi, illo o'zinga qaytdi. Senga kerakmi shu narsa, birodar? Payg'ambarimiz aytadilar: "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalarni tark qilishi nimani belgisi? İslamını güzel ekenliğini belgisi. Seni işin mi onu kafir deyiş? Seni işin mi mı? Şimdi şu buradalar, Müslümandı, Müslüman gibi malı, canı, abrayı haram degende bana şu, gıybet kılıç, onu kafirge çıkarıştık, bu düşünmesi geçişe.